Amir Temur Kesh shahri yaqinida hozirgi Shahrisabz hududida tug'ilgan. Otasi Tarag'ay mahalliy nufuzli amirlardan biri bo'lgan. Temur siyosiy beqarorlik, ichki urushlar va qabila nizolari hukmron bo'lgan davrda ulg'aydi. Yoshligidanoq jangchi sifatida tarbiya topgan Amir Temur keyinchalik tarixdagi eng qudratli hukmdorlardan biriga aylandi. Temur vaziyatni tez tahlil qilish, ittifoqlar tuzish va zarur paytda qat'iy qarorlar qabul qilish qobiliyatiga ega edi. Aynan shu fazilatlar uni boshqa sarkardalardan ajratib turardi. Vaqt o'tishi bilan Amir Temur o'z atrofida sodiq jangchilarni to'pladi va asta-sekin siyosiy maydonda kuchli shaxsga aylandi. Uning maqsadi faqat hokimiyat emas edi. U tarqoqlikdan holda qolgan yurtni birlashtirishni ko'zlardi. Ana shu davrdan boshlab Amir Temurning tarixiy yo'li boshlanadi. Bu yo'l uni oddiy qabila amiridan buyuk sarkarda va jahonga ta'sir ko'rsatgan hukmdorga aylantirdi.